Akramjon aka, bormisiz, zo'rmisiz? Sog'lig'ingiz qalay? Bugun реально tas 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 gapirasiz. Ishonavering, obunachilarimiz narxni eshitib, haqiqatdan arzonmikin, mana shunaqamikin deb o'ylab qolishadi, Yonib xohlasa. ketadi bugun narxlar. Narxlar yonib ketadimi, sinadimi? Xudo xohlasa. Bugun sinadi. Bugun necha partiya? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon, menga bundaqa naqd bo'g'oz soliqlardan chiqarmay qo'ydingiz degan akalarimizga naqd bo'g'oz soliqni udorlardan va sifatli arzonidan so'ragan akalarimizga, akalar, bugun juda maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xohlasa bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bugun chiroyli qilib biz обзор qilgani yetib kelganmiz. Akalar, xudo xohlasa oldin to'sib turing. Videomizni oxirigacha ko'rib tursalaring, naqd bo'g'oz soliqni udorlardan qo'yib berishga harakat qilamiz. Buni qarang, tagi naqd, eng asosan ko'zingiz ko'rib turgan bo'g'oz qo'ylarni chiroyli qilib обзор qilamiz. Akalar, hafta kuniga bugun shanba, 2025-yil 29-noyabr. Xudo xohlasa bugun naqd bo'g'oz qo'ylarni narxi bugun sinadi deyaptilar. Xudo xohlasa o'sha Akramjon akamizni qo'y fermerlar akamiz, xudo xohlasa videomizni oxirigacha ko'rib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Yo bo'lmasam o'sha Akramjon akamiz o'zlaridan chiroyli qilib bor ma'lumotlar beramiz. Chiqadi. Bugun ikki partiya qo'yimiz Ikki bor. partiya akalar, xudo xohlasa ozgina esa ozgina. Nima deydi? Hali maroqli video bo'ladi deydi. Mana qo'ydi qarang. Eng asosan hammasini tagi naq ekani bilinib qolgan. Mana qarang. Akalar, hammasini tagi qarang. Hammasiniki bilinib, akalar o'zi yelini ko'chib qolgan variantlardan. Birinchi partiyamizga nechi bosh? 7 bosh. 7 bosh akalar. Mana qo'ylarni qarang. Sifatlari zo'r. Mana akalar, xudo xohlasa eng asosan yoshlarini so'ragan akalarimizga 2 tish, 4 tish, 6 tish yosh variantlardan kelgan akalar, xudo xohlasa qo'ydi qara haligi. Yoshini qidirayotdingizmi? Mana eng asosan yoshlari yosh variantlardan. Mana uni qarang. Akram aka, necha bosh bu yerda? Bu yerda 7 bosh. 7 bosh. Qachon yetib keldi bular? Yemoq ichmoq sog'ligi zo'rmi? Mana aka, bitta turavering mana aka. Yemoq ichmoq sog'ligiga bir hafta garantiyasi bor. Sinovdan o'tgan. Qayerda yetib keldi? Qirg'iziston Beshkekdan. Qirg'iziston Beshkek shahridan kelgan qo'ylar akalar. Xudo xohlasa yoshlar yosh. Masalan, bunday реально qilib tishlarni bir ko'rsatib, обзор qilib yuboraylikchi, bo'lmasam ushanch tas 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 to'sing to'sing. Hech ushang ya. Akalar, bugun real u qarang, naq ekan. Hech jonivor. U qarang, ushlab ushlab Tishlarini ko'ring. ikki tish. Yosh, hoy jonivor. Akalar mana. Mana akalar, ikki tish. 2 tish, 4 tish, 6 tishga olish. Undan kattasi yo'q. Undan kattasi Yosh yo'q. akalar, xudo xohlasa yosh bo'g'oz qizlar yurgan akalarimizga videomizni jo'natib qo'ying. Buni qarang. Eng asosan tagi naqd ekan, mana qarang. Hey jonivor. Bo'ldi, Akram aka, bular bo'ladigan narxi. Yorib yuboring, mana shu hammasi 7 tani bir joyga olishadi. Mayda juda qilmang. Mayda juda qilmaysiz. Tas tas aytib tashlaverinchi bir, yorib yuboringchi. 5 million, 5,5 million chiqaraman, 4 million 600 ming so'mdan ketadi. 4 million 600 dan. 4 million 600 dan ketadi. 4,5 milliondan beravering hammasini. Endi Bir joyda. 5 million, 5,5 million bo'lib ketyapti bunday qo'ylar. Xo'p, ketyapsiz siz bugun narxi Obunachimizga yengil qilib beray. qancha qilib berasiz? Bo'ldi, 50 ming so'm siz hayron. 4,5 milliondan, ey. Birinchisi yorib yuboring siz, tamom. Barbar aka. O'ylanmay. O'ylanmaymiz bay. Mana akalar, o'ylanish yo'q. 4 million 500 ming so'mdan xudo xohlasa yetkazib olib borib beriladi. Доставка si qayergacha bo'ladi? Доставка si vodiy bo'ylab бесплатно. Vodiy bo'ylab бесплатно xudo xohlasa yetkazib olib borib beriladi. O'ylanma, 24 soat aloqadalar. Bo'lmasam keyingi partiyalar. Bo'ldi gap. Bo'lmasam akalar, keyingi partiyalar boshladik, tamom. Akalar, bo'lmasam biz keyingi partiyalarimizga ham juda noyob soliqlar. Qarang, eng asosan yirik-yirik variantdan so'ragan akalarimizga videomizni jo'natib qo'ying. Qo'ydi qarang. Haqiqatdan qarang haligi. Bir xilda standart variantida. Mana uni qarang. Akram aka, qo'ylarni noyoblar ekan va udorlar. Bunday qarang, havasga olib boqadigan variantlar. O'ta yirik qo'ylar. Suyagi katta variantlardan. Nechi bosh bu yerda? Bu yerda 10 bosh. 10 bosh akalar. Hammasi uni qarang, yelin tashlab bilinib qolgan variantlardan bu qarang. Hammasi bo'g'oz a? Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz Naqd akalar. bo'g'oz. Naqd bo'g'oz variantlar qo'ydi qarang. Eng asosan uzun-uzun limuzin variantdan deydi-yu. Qachon yetib keldi bular? Bular 2 kun bo'ldi yetib kelganiga. Yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Sog'lig'i bir haftaga garantiya qilib beramiz. Bir Sinovdan ham o'tdi. Hey jonivor, oldin to'sing, oldin to'sing, yo'q so'zing. Ketdi qo'ylar akalar, bu qarang. Haqiqatdan sifati zo'r. De mana yaqinlashtirib ham olaveramiz uzoqda mana. Qo'ydi qarang, haqiqatdan sifati zo'r. Ideal holatda turibdi deydi akalar mana. De qarang. Hey jonivor. Mana. Yoshlari qanaqa bo'ladi? Yoshlar bor, 6 ta, 4 ta bor aka. 4 tish, 6 tish. Akalar, mana birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa xudo xohlasa bo'g'oz deyapti. Bu qarang, mana shu ham naqd ekan, u bilinib qolibdi, yelin ko'chib, lekin udor. Kallalar hammasi kelishgan variant. Uzunligini qarang. Haqiqatdan bir pachka 10 ta dedingizmi? 10 dona bir pachka. 10 dona bir qo'ra akalar. Mana qarang. Bir qo'ra standart, bir qo'ra qilib boqamiz degan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying. Bo'ylari necha chiqadi mana shularni? Hey, Bo'ylari jonivor. 80 ga oshaveradi, 80 plusga oshaveradi. Bu qarang. 4 tish yosh akalar. Hey jonivor. Hey jonivor. Yosh variantidan bu qarang. Buni qarang. Udor. Eng asosan yosh qonni qarang, bilinib qolgan variant. Ekazakchisi bormi yo'qmi ichida? Mana shu ham qonni katta yirikka o'xshab turibdi mana shuni ham. Hey jonivor akalar, bu qarang. Qo'ydi qarang, haqiqatligi. Katta ya yirik. Yegan. Gigant. Akalar, bu qo'ydi qarang. Gigant, haqiqatdan yirik sovliq akalar. Hey jonivorlar. Mana akalar. Bo'ldi Akram aka, 10 tasini bir joyda oladigan qilib narxini ayting, yo tamom bo'ladigani. 10 10. Suya katta bunaqa deb o'tirmayman. Hop. Bularda ham nar partiyamiz narxida 4,5 million so'mdan bir yerga ketaveradi. 4,5 milliondan ketaveradi. Ketaveradi bir yerga. Bo'ldi gap aka, nima bo'ldi? Tortishadigan narx bo'lmadimi? Mana haligi inson bilan bo'ldi menimcha. Endi haligi nima deydi? Biz ham tortishib, tortishadigan joyga kelsa tortishamiz. Dangal haligi 4,5 milliondan narxi haqiqatdan qulay qoldi. Haligi 5 million 48 haligi maydacha qilishga yo'q. 4,5 million so'mni haqiqatdan qulay qo'ydilar. Telefon qilishadi, olishdim deyishsa tamom. Доставка si vodiy bilan yetkazib beraman. Oldim, appga ber deyishsa bo'ldi. Akalar, mana nima deyapti? Uyi bo'lsa bo'ldi. Oldim men appga ber deyishadi. 4 million 500 ming so'mdan yetkazib olib borib beriladi. O'ylanmay aloqa chiqavering aka. O'ychi o'ylaguncha tavakkalchi tas ishni bitirib deydi. Dangallar realni gap bo'ladigan narxda aytib qo'yganlar. Tortishadigan narx emas. Mana qarang, eng asosan tagi narx. O'ylanma. Shu nima deydi? Mana shu xolos, ek partiya xolos. Ikki partiya xolos, hozircha shu. Bo'ldi gap akalar. Xudo xohlasa shu ek partiya xolos. Olib kelib beramiz yana. Bo'ldi. Yana qani kimga qanaqasi kerak bo'lsa telefon qilavering. Bulardan ham 4 ta 5 ta sotilaveradi, telefon qilishsa bo'ldi. Telefon qilsa sotaveradi. Plyus minusi bo'ladi. Plyus minusi bo'ladi. Bo'ldi gap akalar. Ikkita ham sotilaveradi. Bitta ikkita ham sotilaveradi bemalol. Plyus minusi ham bo'ladi. Telefon qilsangiz, Telegram orqali video qilib sizga tashlab beraveradilar. Mana qo'ylarni qarang. Hammasi yirik sovliqlar. Yo'masam akalar, bu yerda shu yerda videoni to'xtatamiz. Videoni ko'rgun oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.